Logoped bu alohida ta'lim ehtiyoji bo'lgan shaxslarni nutqi va talaffuzdagi kamchiliklarni aniqlaydigan va ularni bartaraf etishga yordam beradigan mutaxassisdir. Mening ismim Maftuna, men Nizomiy nomidagi O'zbekiston Milliy pedagogika universiteti logopediya yo'nalishi talabasiman, ya'ni bo'lajak logopedman. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bergan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda insonlar o'rtasida autizm, zipper, aqliy nuqsonlar, eshitish va nutq nuqsonlari yildan yilga ko'payib bormoqda. Bu esa o'z navbatida defektolog, logoped mutaxassislarga bo'lgan ehtiyojni yanada oshirmoqda. Ko'pchilik bu kasbni daromad bilan bog'laydi, hattoki o'zimga ham shunaqa fikrlar bildirishadi. Lekin bu kasb men uchun shunchaki ish emas, chunki oldindan bolalarni juda ham yaxshi ko'rganman. Bolaligimda uyimiz oldida eshitishda nuqsoni bo'lgan bolalar maktab internati bo'lardi va u yerdagi o'quvchilarni, ya'ni o'zimni tengdoshlarimni ko'rib, yuragimda boshqacha bir his o'tgan va bir kun kelib, men ham shunaqa bolalarga yordam beraman degan xohish paydo bo'lgan. Va shu ishtiyoq meni logopediya yo'nalishini tanlashga undadi. Yurtimizda aynan shu universitetda kuchli professor o'qituvchilar dars berganligi sababli men Nizomiy nomidagi O'zbekiston Milliy pedagogika universitetiga topshirdim. Ushbu muassasalarda biz bevosita turli nuqsonga ega bo'lgan bolalarda real hayotda kuzatiladigan turli belgilarni ko'ramiz va bevosita maxsus pedagoglar tomonidan o'tkaziladigan mashg'ulotlar, ya'ni korreksiya ishlari va har bir o'quvchiga bo'lgan yondashuvni o'rganamiz va turli darslarda egallagan nazariy bilimlarimizni amaliyotda qo'llab ko'ramiz. Kelajakdagi maqsadim rivojlanishda turli nuqsoni bo'lgan shaxslarni ijtimoiy hayotda va jamiyatda o'z o'rnlarini topishga yordam beradigan kuchli mutaxassis bo'lish.